qiziqarli so'rovnoma sahifasining o'zgarmas boshlovchisi Munisa Tursunova. Bugungi so'rovnomaga tayyorman. Ko'rib turganingizdek, bir qo'limda chiroyli guldasta hamda mikrofonim ham o'zim bilan birga. Bugungi savolga keladigan bo'lsak, savolim juda oddiy. Qo'limdagi ushbu guldasta bilan bog'liq. Aynan ushbu savol bilan men bugun televideniya xodimlari, ya'ni hamkasblarimga yuzlanib ko'rmoqchiman. Demak, biz boshladik. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshilavasizlarmi? Har doimgidek, bilasizlar, dunyo bo'ylab telekanali Landshaft uz dasturidanman. Hozir savol beraman. Savolimga to'g'ri javob bersangiz, sovg'a bor albatta. Xrizantema guli haqida eshitgansiz-a? Eshitgandek bo'lgandim shakar. Ma'lumot bilasizmi? 5 ta ma'lumot aytsangiz. Yo'q, bitta ham ma'lumot bilmayman. Yo'q. Yo'q, mana bunaqa ma'lumot. Ega emasman, gulligini bilaman faqat. Assalomu alaykum. Savolimga to'g'ri javob bersangiz, ushbu chiroyli guldasta egasi siz bo'lasiz. Chiroyli gullashini bilaman. Chiroyli gullaydi. Har xil rangda bo'ladi. Ha, shuni bilaman. Ha, siz agar to'g'ri 5 ta sanab berganingizda sizga sovg'a qilardim. Xrizantema guli asosan shu sarig'ligi bilan e'tibor tortadi. Yana Semichka gulga ham o'xshab ketadi. Keyin xrizantema guli asosan Xitoyda mashhur. Shunday fakt aytdingiz. Ikkita topa olmadingiz, afsus. Endi gulli egasi boshqa inson ekan. Rahmat javob uchun, sog' bo'ling. Faylim, harakat qilib ko'rasiz? Harakat qilib ko'raman, agar qiyin savol bo'lmasa. Mana aynan gul haqida, xrizantema guli haqida 5 ta ma'lumot, ya'ni fakt bilsangiz agar. To'g'risi aytaman, xarakter jihatdan gullarga judayam qiziqmayman. Lekin onamga agar sovg'a qilish kerak bo'lsa, har bitta guldan bitta-bitta-bittadan tertirib buket qilaman va onamga sovg'a qilaman. Shu jihatdan ishim tushishi mumkin, lekin o'zim qiziqmayman. Bu savolingizga ham javob bera olmasam kerak. Afsus, unda gul egasi boshqa bir inson ekan. Rahmat kattakon, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Bitta savol beraman, savolimga to'g'ri javob bersangiz. Sovg'amiz bor, albatta rafiqangizga sovg'a bo'ladi. Ma'lum? Xo'p. Xrizantema guli haqida eshitganmisiz? Nomi tanish, eshitganman. Shu gul haqida bizga 5 ta fakt, ya'ni ma'lumot aytib berishingiz kerak. Bilasizmi? Yo'q. Rahmat kattakon, yaxshi ishlang, sog' bo'ling. Adashmasam, xrizantema Yaponiyani ramziy gullardan bittasi hisoblanadi. Faqat shu ma'lumot. Xrizantema manimcha har faslda ochiladigan gul manimcha. Manimcha ko'pchilik buni yaxshi ko'radi, chiroyi bilan, o'zi bilan. Menga ham yoqadi. Ko'p yillik. Bilganim shu. Harakat uchun rahmat albatta, kattakon, yaxshilaylar. Mana ko'rib turganingizdek, bugungi savolimizga to'g'ri javoblar bo'lmadi. Shuning uchun biz Landshaft uz ko'rsatuvining avtori, ya'ni ustozimiz Elmira To'xvatulinaga ushbu gulni sovg'a qilmoqchimiz. Demak, hozir biz ularni oldilariga kiramiz. Assalomu alaykum ustoz. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Biz dunyo bo'ylab telekanali Landshaft uz ijodkorlari sizni televideniyamiz 65 yilligi bayrami munosabati bilan ushbu guldastani sizga sovg'a qilmoqchimiz. Bu bizning Landshaft uz dasturi jamoamizdan sizga sovg'a. Rahmat kattakon, shunaqa chiroyli gullar. Ishlarimiz shu gullarga o'xshab chiroyli bo'lib ketsin. Rahmat. Rahmat. Har doim motivatsiya berib kelasiz. Landshaft uz ko'rsatuviga omad. Mana ko'rib turganingizdek, bugungi guldastamizni munosib egasiga topshirdik. Endi esa bizni ekran orqali kuzatadigan muxlislarimizga yuzlanmoqchiman. Ularga ham aynan ushbu xrizantema guli haqida 5 ta ma'lumot bilishsa, bizning ijtimoiy tarmoqlardagi manzillarimizga yozib qoldiring. Landshaft uz dasturini kuzatishda davom eting.